Demek futbol mavzusidagi ajoyib sahna ko'rinishi. Marhamat. Ketdi o'zgarishlar. Def. Saudiya Arabistoni jamoasi a'zolariga baxt pul keldi. 3 futbolchining o'zgartirilishi. Mana 20 raqamdagi futbolga juda tezkorlik bilan qo'shildi. Def. Yo'q bu. Uzatma. Voy! Oxirida ulguradimi? Yana yutqizib qo'ydi. Kontozi. Endiçe. Endi o'zim o'ynayman. O'yna. Jarliklar 3-gol. Tep. Tep. Sergeyibmisan? Men sukunmi? A, o'zing shunaqasan. O'zing shunaqasan. Bo'ldi urushmalaring. Qatam. Ha, nomard. O'yin olmasang, o'rtaga tushib nima qilasan? A? Ha, dadasi. Ha, dadasi tinchlikmi? Ha, oylik olib keldingizmi? Maosh. Maosh? Ha. Qanaqa maosh? Ha, bu to'y xarajatlari-chi? To'y xarajatlari? O'zi bu yoqqa azim bo'lib yotibdi-ku. Nima bo'ldi? O'zi tushuntiring. O'zbekiston terma jamoasi arablarga 3-2 yutqizib qo'ydi. Eh, Adel! Voy, O'zbekiston birinchi marta o'ynayaptimi? Hali ham futbol o'ynashyaptimi O'zbekiston? Mayli, bir safar yutkazgan bo'lsa, keyingi safar yutar dadasi. Dadasi, sizda gapim bor edi. Qudeyiz. Quda? Quding kapeyka! Olasi ham kapeyka! O'zing ham kapeykasan! Dada, menchi! Sen ham kapeykasan! Yelchi! Sen ham kapeykasan! Urre! Biz kapeykamiz! Aka, kapeyka nechinchi raqamda o'ynaydi? Bilmadim, birinchi bo'lsa kerak. Yo, tuppi tuzi o'ynab turuvding. Oyog'ingga kopta tushish bilan bizga uzat, yorib tashlamaymizmi? Yo, yutayotganingda aytmaysan, ergash aka dedim. Biz svet o'shib qo'ymaymanmi, mimtilardan qarzi bor ekan deb yutarding. Terma jamoa, sening jahon chempionatiga chiqib bitta marosim yalab kelishingni kutib, Hojiboy Toshboyev o'tib ketdi. Ha? Yo. Voy, senlarga nima yetishmaydi, ha? Taglaringda kamida prodomini yurgan bo'lsang, ha? To'g'rimi? Senlarni jahon chempionatiga chiqsin deb ekilgan chinorlar yoshini yashab mebilga aylanib ketdi. Ey, eng alami hatto juma nazaraga kosmosga chiqdi. O'zbekiston jahon chempionatiga chiqa olmadi. Dadajon. Ana, terma jamoa deganingizga, O'zbekiston terma jamoasi bilan Braziliya terma jamoasi o'ynasa, O'zbekiston yutadimi? Yutadi. Hammasini oyog'i sinib, cho'loq bo'lib qolsa yutadi. Bo'ldi. Vadim! Faka! Endi o'zim trener bo'laman. Agar jahon chempionatiga olib chiqa olmasam, uyimni tikaman, ha? Bo'sh. Sen Avedi bo'lasan. Sen Sergey bo'lasan. Sen darvozabon bo'lasan. Tushundingmi? Dadajon, men Sergey bo'lmay. Nimaga? Xalq qarg'ishiga qolib ketaman-da. Yo'q. Sen Sergey bo'lasan, men alamlarim bor, ovolaman. Bir joyga. Xo'sh, Ahmedov, o'zingiz oqlang-chi, a? A, to'g'risini aytsam, Arabistonga pul tikib qo'yuvdim. Ey, mayli vaqtingizni yig'ishtir. A. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Qo'ldan kelgancha? Futbol qo'lda o'ynaladimi? A, oyoqda harakat qilmaysizmi, Ahmedov? A, nima ham deyman. Xudo xolasa chiqamiz. Xudo xolasa 40 ga chiqadi, Ahmedov. Pensiyaga chiqasiz. Gapiring. A, o'zi yutardik. O'zi yutardik. O'sha 90 daqiqalik o'yinni 80 minutlik qilib qo'yaylik, 100% yutamiz. Chunki bizda har doim shunaqa. Oxiriga kelganda 10 daqiqa qolganda gol urdiramiz, yutqizamiz, qo'yamiz. To'g'ri. Pipa bilan gaplashib kelishim kerak 80 daqiqalik qilib. Xo'p, Sergey, endi siz gapiring. O'yindagi sekinmas, nima yugurmadingiz? To'g'risi, dada, o'sha kuni tribunada sevgan qizim o'tirgan edi. Ana bitta koptok ketidan yugurib yuradigan bola ekan deb o'ylamasdim, yugurmadim. Ken, buni ustiga arablar ham koptok ko'rmagan xalq bo'lar ekan. Oyog'imizga 30 minutda bir marta koptok tegadi, yopishib urib jonga tegdi. Olaydi, beruvardik. O'la, darvozabon, oldinga chiqing. Yo, uchta ham gol urdirasizmi? To'ymadingizmi? Hamma ilma teshik bo'lib ketdi-ku. Uzr dadasi, uzr. Uzr dadasi, oy, sen darvozabonsan, men trenerman.
Yo, bitti gol urdurdun mayli. İkitasiga balo bormi? To'ymadilarmi? A! Kechiring o'zi. Dadajon, dadajon, o'rtoq murabbiy menda bitta taklif bor edi. Xo'sh. Ana Ahmedov bilan Shomurod ikkalasi bor-ku. Bizni komandada faqat ikkalasi o'ynasin, yutib qo'yadi raqibni. Ana 9 ta o'yinchimiz bularga xalaqit qilyapti. O'rtoq murabbiy, mumkinmi? O'zi darvozabon turdi nima? Turmadi nima bo'lib qoldi o'sha kungi o'yinda? Chunki Arabiston bor yo'g'i 3 marta varatamizga to'p tepdi, to'g'rimi? A, uchalasi ham gol bo'ldi. Nima kerak emas ekan? Dadasi, balki kinda kirgandir. Xo'roz to'yib olsak, balki O'zbekistonimiz yutib ketar-a? Oy, nomard. Dinozavr so'ysang ham bularga farqi yo'q. Bo'ldi. Futboldan uzoqlashaylik. Bugun o'g'lingiz maktabda she'r o'qib 5 baho oldi. Eshitamizmi she'r? O'zbekiston go'zal go'shadir, faqat futbol o'sha o'shadir. Sabr kosamiz to'ldi, kutaverib aholi ham 33 million bo'ldi. G'alabani hamon kutamiz. Qachon endi hech bo'lmasa bir marojni yalab qaytamiz. Ato g'ala. O'zi kallamishladi. Trener o'zgartirish kerak. Voy. Senga trener paypoqma deb almashtirgan, ha? U siqqa chiqib ketdi almashtirib. Yo, bitta narsani tushuninglar. Oyoq qishiq bo'lsa, chetini eng qimmat oyoq kiyimi ham to'g'rilamaydi. Yo. Futbolga muxlislik qilaman-a? Shaxmatga muxlislik qilmayman-mi? Boksga muxlislik qilmayman-mi? Munisaga muxlislik qilmayman-mi? Munisaga. Nomad, ispanlarga yutqizsa ham mayli edi. Nemislarga yutqizsa ham mayli edi. Lekin arablar bilan Falastin. Gap tamom. Bukurni go'r tuzatadi. Dadajon, dadajon, nima? Futbolchilarimiz bukurmi? Hammasi. Dada, tabiiyki ham bukurmi? U ham bukur. Endi qara. Endi bugundan boshlab. Hamma yergashaka, yergashaka! O'zbekiston Falastinni yutdi, tabriklar! Yashasinlar! O'zbekiston! Dadajon! Ey, garang, nechinchiga? 2-0 ga! Dadajon, dadajon! Tabriklayman! Men Sergeyevman! Jon Shomurodovman! Ay! Yaxshi! Bo'lmasam yuvamiz ketdi!